Mamlakatimizda aholi salomatligini muhofaza qilishda profilaktika ustuvor vazifa sifatida belgilangan. Aholi orasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish, jismoniy faollikni ommalashtirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar ko'lamini yanada kengaytirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu boradagi vazifalarni ta'minlashga qaratilgan prezident farmon va qarorlari sohani rivojlantirishda muhim dasturlamal bo'lmoqda. Amudaryo tumanida ham tibbiyot birlashmasi shifokorlari, shuningdek, o'rta tibbiyot xodimlari tomonidan aholi orasida yuqumli va yuqumsiz kasalliklarning oldini olish bo'yicha turli sog'lomlashtirish tadbirlari o'tkazilmoqda. Tibbiyot birlashmasida aholining sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlash va jismoniy faolligini oshirish bo'limi tashkil etilgan bo'lib, ushbu bo'limda shifokor xodimlar faoliyat yuritib kelmoqda. Aholi salomatligini mustahkamlashga oid aniq chora-tadbirlar ishlab chiqish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, zararli odatlarga qarshi kurashish, tibbiy madaniyatni rivojlantirish, jismoniy tarbiya, sog'lomlashtirish va ommaviy sport harakatini tibbiyot profilaktikasi bilan integratsiyalash. Bu borada ommaviy tadbirlarni o'tkazish ular faoliyatining asosiy yo'nalishlari etib belgilangan. Bo'lim xodimlari ishi mahallabay usulda tashkil qilinib, tumanning barcha hududlaridagi oilaviy poliklinika va oilaviy shifokorlik punktlarida salomatlik burchaklari hamda salomatlik maktablari tashkil qilindi. Undan tashqari aholi o'rtasida turli tadbirlar tashkil etilib, sport salomatlik garovi, jismoniy faollik va ommaviy sport, xonadonlarga eslatma, COVID-19 ning yuqish yo'li va profilaktikasi kabi mavzularda eslatmalar va mikroplakatlar tarqatilib kelinmoqda. O'tgan davr mobaynida toza qo'llar va to'g'ri nafas olish aksiyasi, nafis gimnastika bo'yicha ko'rgazmali chiqishlar, faol yurish tadbirlari tashkil etildi va ularda tibbiyot birlashmasi va mahalla fuqarolari qatnashdi. To'g'ri ovqatlanish sog'lom hayot demakdir. Haftaligida tuman bo'yicha salomatlik darslari, uchrashuvlar va davra suhbatlari o'tkazildi. Maktablarda, mahallalarda, aholi ko'p to'planadigan joylarda bo'lib o'tgan ushbu tadbirlarga imkon boricha turli yoshdagi fuqarolar jalb etildi. Joriy yil boshida Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan tumandagi harbiy qismda ularning oila a'zolari bilan COVID-19 ning yuqishi va uning oldini olish, emlanish, sog'lom ovqatlanish, jismoniy faollik, shaxsiy gigiyena, zararli odatlar, reproduktiv salomatlik mavzularida davra suhbatlari uyushtirildi. Barcha hududlardagi tibbiyot maskanlarida salomatlik burchaklari hamda salomatlik maktablari faoliyati yo'lga qo'yildi. Birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalarida 40 va undan katta yoshdagi aholi orasida yuqumli bo'lmagan kasalliklar xavf omillarini aniqlash maqsadida Sog'liqni saqlash vazirligining tegishli buyrug'i ijrosi bo'yicha yanvar oyida 4774 nafar 40 yoshdan oshgan fuqarolar skriningdan o'tkazildi va ularga ommaviy jismoniy faollik, sog'lom ovqatlanish, shaxsiy gigiyena emlashning ahamiyati bo'yicha tushunchalar berildi. Haftaning dushanba kunlari stressga qarshi kurash kuni, seshanba kunlari tuz va shakarni cheklash kuni. Aholi ko'p to'planadigan maydon, bozor, xiyobonlarda, korxona va muassasalarda 18 yosh va undan katta yoshdagi aholi orasida antropometrik o'lchovlar va qisqa savolnoma asosida tadbirlar tashkil qilinib, tegishli tavsiyalar berilmoqda. Tamakisiz kun deb belgilangan chorshanba kunlarida ham aksiyalar o'tkazilib, ta'lim muassasalari, korxona va muassasalarda tamakining inson organizmiga zararli ta'siri bo'yicha tadbirlar o'tkazilmoqda. Payshanba kunlari sog'lom ovqatlanish kuni deb nomlanib, mahallalar, korxona tashkilotlarida ko'rgazmali ravishda sog'lom ovqatlanish tamoyili bo'yicha salomatlik darslari tashkil qilinib, ishtirokchilarga tegishli maslahatlar berilmoqda. Piyoda yurish va salomatlik kuni deb belgilangan juma va shanba kunlarida tibbiyot birlashmasi, oilaviy poliklinika va oilaviy shifokorlik punktlari maydonchalari, markaziy o'yingohlarda gimnastrada, faol va sportcha yurish tadbirlari tashkil etilib, turli yoshdagi fuqarolar ishtiroki ta'minlanmoqda. Sog'lom turmush tarzida odamlar salomatligiga ta'sir ko'rsatuvchi zararli omillar bo'lmasligi, inson ulardan ongli ravishda o'zini chetga olishi kerak. Bu borada keng tushunchalar berish, tumanimiz aholisining tibbiy madaniyatini yanada oshirish hamda bu borada hukumat qarorlari ijrosini, aholi salomatligini ta'minlash tibbiyot xodimlarining asosiy vazifalaridan hisoblanadi. Ma'lumki, prezident Shavkat Mirziyoyev Qoraqalpog'istondagi umumta'lim maktablarida boshlang'ich sinf o'quvchilariga bepul tushlik berilishi, buning uchun byudjetdan yiliga 100 milliard so'm ajratilishini ma'lum qilgan edi. Shuningdek, yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi va uni inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida amalga oshirishga oid davlat dasturiga ko'ra ham 2022 yil 1 apreldan Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida 1-4 sinf o'quvchilarini bepul ovqat bilan ta'minlash ko'zda tutilgan.
Yurtimiz bo'ylab barcha maktablarda an'anaviy tarzda ta'lim boshlangan 7-fevral kunidan Amudaryo tumanida boshlang'ich sinf o'quvchilariga oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berish boshlab yuborildi. 7-fevral kuni Amudaryo tumani hokimi o'rinbosari Mahmud Shermetov, tuman xalq ta'limi bo'limi mudiri Akmal Ismoilov va boshqa mas'ullar tumandagi 82-chi, 40-chi, 55-chi sonli maktablarda bo'lib, boshlang'ich sinf o'quvchilariga bepul tushlik tarqatish jarayoni bilan tanishdi. Ta'kidlash joizki, tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 85 ta umumta'lim maktablarida jami 13707 nafar boshlang'ich sinf o'quvchilari ta'lim olishadi. Ulardan 1-sinf o'quvchilari 3299 nafar, 2-sinf o'quvchilari 3621 nafar, 3-sinf o'quvchilari 3549 nafar, 4-sinf o'quvchilari 3238 nafarni tashkil qiladi. Tumandagi barcha umumta'lim maktablaridagi boshlang'ich sinf o'quvchilariga qadoqlangan tayyor mahsulotlar catering tashkiloti, ya'ni Azur Compact servis mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan ertalab soat 9:00 ga qadar yetkazib beriladi. Maktab direktori catering tashkiloti xodimiga tayyor mahsulotlarni tegishli tartib bo'yicha rasmiylashtirib, qabul qilib oladi. Ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari boshlang'ich sinf o'quvchilarining kundalik davomatini oladi va aniq raqamlarni tayyorlab, kundalik.com saytiga kiritadi. Ro'yxat maxsus jurnalga ham tushiriladi. Olingan davomat bo'yicha maktab direktori sinf rahbarlariga tayyor mahsulotlarini tarqatadi. Sinf rahbarlari tayyor taom mahsulotlarini idishlarda sinf xonalariga olib boradi. Tayyor mahsulotlar ro'yxat bo'yicha o'quvchilarga tarqatiladi va sanitariya qoidalari, normalari, gigiyena normativlariga muvofiq o'quvchilarga 3-chi darsdan so'ng katta tanaffus vaqtida tarqatiladi. Sinf rahbari o'quvchilarning ovqatlanishini nazorat qiladi va maktab direktoriga hisobot beradi. Maktab direktori tomonidan ham tuman xalq ta'limi bo'limi tegishli mutasaddi xodimlariga kunlik ma'lumotlar berib boriladi. Xalq ta'limi bo'limi rahbari kunlik ma'lumotlarni tasdiqlangan holda Qoraqalpog'iston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining sog'lom ovqatlantirish va tibbiy xizmatni muvofiqlashtirish bo'limiga hisobot berib boradi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi esa kunlik ma'lumotlarni O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining sog'lom ovqatlantirish va tibbiy xizmatni muvofiqlashtirish bo'limiga kundalik hisobot berib boradi. Undan tashqari olis hududlardagi maktablar va filiallarga bir haftalik tayyor mahsulotlar catering tashkiloti tomonidan yetkaziladi. Shu o'rinda aytish joizki, yakka tartibda ta'lim olayotgan o'quvchilar uyda ta'lim olayotgani sababli tayyor mahsulot bilan ta'minlanmaydi. Boshlang'ich sinf o'quvchilarga bepul tushlik tarqatilishi ularning sog'lom bo'lib voyaga yetishi va darslarni yaxshi o'zlashtirishlariga xizmat qilishi bilan nihoyatda ahamiyatlidir. Fevral kuni xalq deputatlari tuman kengashining 46-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya majlisida kengash raisi, tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev, tuman kengashi deputatlari, sektorlar rahbarlari, tuman hokimi o'rinbosarlari, hokimlik mas'ul xodimlari, sud huquq sohasi mas'ullari, bo'limlar, tijorat banklari rahbarlari, fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari raislari hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Sessiya ishida dastlab tumanni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish dasturlarini amalga oshirish, yangi ish o'rinlari barpo etish, investitsiya loyihalarini amalga oshirish, mahalliy byudjet daromadlarining qo'shimcha manbalarini shakllantirish, soliqlar va boshqa majburiy to'lovlar bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida tuman hokimining investitsiya masalalari bo'yicha o'rinbosari Rashid Salayevning hisoboti tinglandi. Hisobotda tumanni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha 2021 yilda umumiy qiymati 58.1 milliard so'mlik 35 ta loyihalar ishga tushirilganligi va 1904 ta yangi ish o'rinlari yaratilgan ma'lum qilindi. Shuningdek, yangidan ishga tushirilgan loyihalar haqida keng turda ma'lumot berib o'tildi. Shundan so'ng deputatlar tuman davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i Aydos Seitovning hisobotini tingladilar. Hisobotda tuman davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i tumanni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturlarini amalga oshirish, soliqlar va boshqa majburiy to'lovlarni yig'ish va mahalliy byudjetga tushumlarni oshirish bo'yicha qilinayotgan ishlarga batafsil to'xtalib o'tdi. Sessiyada 2021 yil davomida jinoyatchilik va qonuniylikning ahvoli hamda bu borada tuman prokuraturasi tomonidan amalga oshirilgan ishlar yuzasidan tuman
prokurori Javlonbek Muftullayevning axboroti tinglandi. Axborotda qayd etilganidek, tumanda amalga oshirilayotgan ishlarda asosiy e'tibor muhtaram prezidentimiz tomonidan prokuratura organlariga asosiy vazifa sifatida yuklatilgan jinoyatchilikning oldini olish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, sektorlar faoliyati, aholining turmush darajasini yaxshilash, ulardagi mavjud muammolarni o'rganish, obod qishloq va obod mahalla hamda har bir oila tadbirkor kabi davlat dasturlarining ijrosini nazorat qilishga qaratilgan. Shuningdek, sessiya ishida tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Ulug'bek Xudoybergenovning tumanda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish hamda ularning profilaktikasini tashkil etish bo'yicha 2021 yilda amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hisobot tinglandi. Hisobotda tumanda barcha hududlar bo'ylab aniqlangan jinoyatlar, jinoyatchilikning oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlar haqida keng turda ma'lumotlar berib o'tildi. Shundan so'ng sessiyada tuman xalq qabulxonasi mudiri Erkin Rajabov mahallalarda tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha kelib tushayotgan murojaatlarni tahlil qilgan holda hokim yordamchilari faoliyatining natijadorligini o'rganish to'g'risida axborot berdi. Tuman xalq qabulxonasi mudiri deputatlarga 2022 yil yanvar oyida fuqarolar tomonidan kelib tushgan murojaatlar bo'yicha mahalladagi ishsiz aholini ish bilan ta'minlash va kredit ajratilishida hokim yordamchilari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar xususida ma'lumot berdi. Shuningdek, sessiyada Amudaryo tumanida 2021 yilda ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish sohasida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan Qoraqalpog'iston Respublikasi ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish qo'mitasining Amudaryo tumani inspeksiyasi rahbariyatining hisoboti ham tinglandi. Inspeksiya boshlig'ining o'rinbosari G'ayrat Iskandarov kun tartibidagi masala bo'yicha batafsil ma'lumotlar berib o'tdi. Bundan tashqari, sessiya ishida Amudaryo tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 35 sonli maktabda direktorlik lavozimiga o'tkazilgan tanlov yakunlari bo'yicha nomzodga kelishim berish to'g'risidagi masala ham ko'rib chiqildi. Nomzod Bahrom Polvonov kelgusi 3 yilda maktabda ta'lim sifatini oshirishga qaratilgan dasturini deputatlar e'tiboriga havola qildi. Shundan so'ng ochiq ovoz berish yo'li bilan nomzodga kelishim berish masalasi muhokamaga qo'yildi. Sessiya ishida kengash vakolatiga kiruvchi boshqa masalalar ham muhokama qilinib, barcha masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi. Shuning bilan sessiya o'z ishini yakunladi. Mamlakatimizda sobiq baynalmilal jangchilarni birlashtirish, sog'lig'ini tiklash, ularni tibbiy reabilitatsiya qilish maqsadida veteran jangchi, faxriy va nogironlari birlashmasi hamda uning hududiy bo'limlari faoliyat olib bormoqda. Birlashma tomonidan Afg'on urushida halok bo'lganlar nomi, 2. jahon urushida halok bo'lganlar qatori xotir kitobiga kiritilayapti. Oilalariga ijtimoiy yordamlar berilayapti. Bizning yurtimizdagi bo'lgani kabi boshqa respublikalarda ham baynalmilal jangchilarni qo'llab-quvvatlaydigan jamoat tashkilotlari mavjud. Shu yilning 3 yanvarida Belarusiyada faoliyat yuritayotgan Palutskiy baynalmilal jangchi faxriylar jamoat tashkiloti o'zining baynalmilal burchini sidqidildan ado etgan faxriy jangchilarni qo'llab-quvvatlashga munosib hissa qo'shayotgan tumanimizning 3 nafar sobiq Afg'on urushi qatnashchilarini 2 darajali xizmatlari uchun medali bilan taqdirlagan edi. Shu yilning 8 fevral kuni medallar o'z egalariga Mang'it shahrining Gulzor mahallasida yashovchi Abdug'ani Muhanov, Boston mahallasida yashovchi Shavkat Saidboyev va 31 sonli maktab direktorining o'quv ishlari bo'yicha o'rinbosari Oybek Shomurodovlarga tantanali ravishda topshirildi. Medallarni O'zbekiston veteran jangchi faxriy va nogironlari birlashmasi Qoraqalpog'iston bo'limining Amudaryo tumanidagi vakili Bahodir Jumoniyozov bir guruh sobiq afg'onchi jangchilar hamrohligida taqdirlanganlarning xonadonlariga olib borib tantanali ravishda topshirdi. 15 fevral Sovet armiyasi Afg'on tuprog'idan olib chiqilgan kun arafasida bu xushxabar baynalmilal jangchilarga ulkan quvonch baxsh etdi. Belarusiyada faoliyat yuritayotgan shu tashkilot mamlakatimizning 3 nafar o'qituvchilarini, yoshlarni vatanparvar qilib tarbiyalashdagi ishtiroki uchun faxriy yorliq va Aleksandr Nevskiy medali bilan ham taqdirlagan. Ular orasida uzoq yillar 30 sonli maktabda yoshlarga ta'lim tarbiya bergan, shu maktabda rahbarlik qilgan ta'lim faxriysi Valentina Petrovna Kuznetsova ham bor. Onaxonga medalni topshirish marosimi uning oilasidagilarga ham baynalmilal
halal jangchilarga ham ulkan xursandchilik baxsh etdi. 1979-yildan 1989-yilgacha Afg'on zaminida mavjud tuzumga qarshi chiqqan muxolifatning qurollangan tuzilmalariga qarshi kechgan janglarda sobiq ittifoq tarkibidagi respublikalarda harbiy xizmat burchini o'tayotgan yigitlar ham safarbar etilgan edi. Hududda Sovet qo'shinlarining cheklangan kontingenti tomonidan qo'llab-quvvatlangan Afg'oniston hukumati bilan dunyoning bir qator yetakchi davlatlarining moliyaviy ko'magidan foydalangan afg'on muhojirlarining ko'p sonli tuzilmalari o'rtasida 10 yildan ortiq davom etgan urushda sobiq ittifoq respublikalarining 10 minglab zabardast o'g'lonlari halok bo'ldi. Omon qaytganlarning ham ayrimlari urushda olgan jarohatlari tufayli erta olamdan o'tdi. Biz bilan hamnafas yashayotgan sobiq afg'onchi jangchilar bilan ham suhbat bo'lsangiz, urush asoratlari ularning ham sog'lom, bardam va tetik bo'lib yashashiga salbiy ta'sir qilayotganini aytishadi. Biroq ular davr taqozosiga ko'ra burchlarini ado etganlaridan afsuslanmaydi. Vaqtlar o'taverar, el-yurt uchun qilingan xizmatlar esa hech qachon o'z qadrini yo'qotmaydi. Amudaryo tumanida keng ko'lamli obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish va yo'llarning holatini yaxshilashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Obodonlashtirish jarayonlarida ko'kalamzor hududlarni kengaytirish, turli manzarali daraxtlar va gullar ko'chatlarini o'tkazish kabilarga ham ahamiyat berilmoqda va tumanimizni yanada go'zal maskanga aylantirishga harakat qilinmoqda. Prezidentimizning 2020 yil 12 noyabr kungi 2020-2023 yillarda Qoraqalpog'iston Respublikasini kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida tuman obodonlashtirish boshqarmasi hisobidagi 42.9 km uzunlikdagi ichki yo'llar 10 milliard 47 million so'm mablag' evaziga ta'mirlanib, aholi uchun qulaylik yaratildi. Shuningdek, tumandagi manzilli dasturga kiritilmagan 8.7 km uzunlikdagi ichki ko'chalarga hashar yo'li bilan tosh yotqizilib ta'mirlandi. Joriy 2022 yilda ham ichki yo'llarni ta'mirlash maqsadida obodonlashtirish boshqarmasi tomonidan dastur ishlab chiqilmoqda. Shu bilan birga hashar yo'li bilan ko'chalarga tosh yotqizish ishlari boshlab yuborildi. Xususan ayni damda Qipchoq ovulida bitta, Bog' mahallasida bitta, O'rtaqala ovulida ikkita ko'cha sifatli ta'mirlandi. O'tgan 2021 yilda 6.84 km uzunlikdagi piyodalar yo'lakchasini ta'mirlash va qurish uchun mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan 1 milliard 116 million so'm mablag' ajratilgan bo'lib, ta'mirlash ishlari to'liq yakuniga yetkazildi. Joriy 2022 yilda ham bu boradagi ishlarni davom ettirish va piyodalar yo'lakchasini qurish, ta'mirlash ishlarini bajarish maqsadida maxsus dasturlar ishlanmoqda. O'tgan davr mobaynida Qipchoq, Chordara, Namuna, Xitoy, Jumurtov, O'rtaqala, Kuyuk ko'pir, Nazarxon ovul va mahallalari hududlaridagi ko'chalarga 274 tonna tungi yoritish chiroqlari o'rnatildi. Shuningdek, tuman hududini obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish maqsadida 2021 yilda 13 ming tub har xil turdagi ko'chatlar olib kelinib, hududlarga sifatli qilib ekildi. Joriy 2022 yilda ham tuman markazidagi katta aylanma yo'li bo'yiga Jumurtov va Muqumiy nomli ko'chalarga jami 230 dona tungi yoritgich chiroqlari o'rnatish ishlari boshlab yuborildi. Ayni kunlarda amalga oshirilayotgan mazkur ishlar natijasida tuman markazining fayzli va ko'rkam bo'lishiga erishilmoqda. Bu kabi obodonlashtirish ishlari yil davomida amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Ayni paytda esa boshqarma xodimlari va ishchilar tomonidan ko'chatlar ekish uchun yerlarni bahorga tayyorlash ishlari amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga ko'chalarni tozalash, daraxtlarga shakl berish, ohaklash ishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Inson aziz, uning xotirasi ham aziz. Shu bois tumanimiz hududidagi qabristonlarni obodonlashtirish ham inson xotirasiga nisbatan hurmat va e'tibor hisoblanadi. O'tgan yil davomida ovul va mahallalardagi obodonlashtirish boshqarmasiga qarashli bo'lgan ayrim qabristonlarda o'z hisob raqamiga kelib tushgan xayr ehson mablag'lari hisobidan devor to'sig'ini ta'mirlash, yangidan himoya to'siqlarini o'rnatish,
Kirish yo'llariga xalq hashari yordamida tosh yotqizish ishlari amalga oshirildi. Ushbu ezgu ishlarni mazkur yilda ham davom ettirish va obodonlashtirish boshqarmasiga qarashli bo'lgan 18 ta qabristonda xayr ehson mablag'lari hisobidan qurilish ta'mirlash ishlarini amalga oshirish rejalashtirilgan. Tuman obodonlashtirish boshqarmasi tomonidan amalga oshirilayotgan barcha ishlar xalqimiz uchun qulay shart-sharoit yaratish, atrof muhitni yanada ko'rkam va ekologik toza hududga aylantirishga qaratilgan.